Ha, kiraman, kiring, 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 sen kiring. Yondirib. Hozir hormaydi, hormaydi. Siz yangi ochdinglarmi? Xudo xohlasa yangi. Kim ochdi buni? Kim ochdi? Biz ochdik. Baraka topinglar, tanisa oldi. Qachondan bo'ldi endi? Xudo xohlasa bugundan kelaverasizlar. Soat 3 gacha ishlaymiz. Xudo xohlasa kelaverasiz. Kecha soat 3 gacha ishlaymiz. 9 dan 3 gacha. Baraka, rahmat. Kirsak bo'lsa, kirsa maylimi? Hormang, axir, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kim bular, kim edi? Siz kimsiz? Bob, baraka top. O, yangi ochdinglarmi? Ha, yangi ochdik. Baraka toping. Muborak bo'lsin hammanglar. Ishchilar ham chiroyli ekan, hammasi odobli ekan. O'tkazinglar, salomni qo'yinglar. Assalom. Baraka topinglar. Qara, ana hamma toza bola shu yerda ekan. Baraka topsin. Chiroyli qo'ygan ekan. Muborak bo'lsin. Baraka top. Rahmat sizga, rahmat uka. Akili yaxshidi hammanglar. Mana baraka topsin. Sizga rahmat. Bitta. Mana bitta, baraka toping, rahmat. Salomat bo'linglar. Bir-biriga yelkador bo'lsanglar shunaqa yaxshi bo'ladi. Akillini qarang, ana barakasini bersin. Sizlarni klientingiz ko'payaversin. Kim muxlislar deganda halollik, pokizalik ish olib bordi. Baraka topinglar. Bu Arkadaş degan bu ha? Arkadaş Burger. Arkadaş bilan Turkiya anaqasi ekanda, ha, baraka toping. Rahmat. Yoningda bo'lib yaqin qilayin rohing. Hormang, hormang, yaxshi o'tiribsizlarmi? Salom, kam bo'lmanglar, baraka topinglar. Muborak, yangi ochilibdi, xudo xohlasa bu yerda. Arkadaş Burger ekan. Salomat bo'lasizlar. Yaxshi, baraka topinglar. Salomat, yaxshimisizlar? Muborak bo'lsin, yangi ochilibdi mana. Kelibsizlar, ha? Kelibsizlar. Xo'p, akalar yaxshi o'tiribsizlarmi? Muxlislar? Yashaylar, yashay, baraka topinglar. Sizlar ham yaxshimisizlar, charchamasizlar hammanglar? Yoqdimi sizlarga mana burgerlar? Ana. Voy, keling yana. Ana bu juda klient ko'p, muxlis ko'p ekan. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Baraka topinglar, salomat bo'linglar. Mi unica fortuna. Ay, papito, papito, mi alma, te ama. Mana Papito, papito, papito. Orqada burgerga marhamat qilasizlar. Salomat bo'ling, e'tibor uchun.